This is a police demonstration of automatic facial. Britaniya politsiyasi yuzni tanib olish tizimini namoyish qilmoqda. Kameralar o'tib borayotgan har bir yo'lovchi yuzining biometrik xaritasini suratga muhrlaydi. O'sha shaxsning o'zigagina xos bo'lgan belgilar keyin qidiruvdagi shaxslar bilan solishtiriladi. 2017-yilda xuddi shu kameralarda Ed Bridgesning suratini olishgan. I popped out of the office to go and buy a sandwich. Men yegulik olish va ubi narsa xarid qilish uchun ishxonamdan chiqqandim. Ko'chada politsiya mashinasini ko'rib qoldim. Yuzni tanib olish texnologiyasi degan yozuvni ko'rib ulgurgunimcha kameralar meni suratga olib bo'lgan edi. Men buni shaxsiy hayotimga misli ko'rilmagan darajada daxl qilish deb hisoblayman. Considering the power of har kuni o'zining tashvishi bilan band minglab odamlarning o'zlari bexabar va roziligisiz biometrik ma'lumotlari olinadi degandir. Ammo hozirga qadar politsiyaning bu ma'lumotlardan qanday foydalanishini tartibga soluvchi qonunchilikning yo'qligi g'alati. So it's just like taking bu odamlarning xabarsiz ularning DNA yoki barmoq izlarini olish bilan barobar. Bunday texnologiyaga o'rin bo'lmasligi kerak. Ammo ko'pchilik, jumladan xavfsizlik bo'yicha mana bu ekspert bu fikrga qo'shilmaydi. Politsiyaning muammolari ko'p, zaxiralar kam, ko'chalarda jinoyatchilik ortmoqda. Agar xavfsiz hayot kechirishni istasak, politsiyaning bu usuldan foydalanishiga izn berishimiz kerak. Liberty guruhi advokatlariga ko'ra, yuzni tanib olish tizimi inson huquqlariga zid va u taqiqlanishi kerak. Mahkama qarori bu tizimdan qachon va qanchalik istifoda etish mumkinligi borasida muhim yo'riqnoma bo'lishi mumkin.